1977 yılının 27 dekabr kuni o'z faoliyatini boshlagan Kovul do'koni 2002 yılda Olmaliq kon metallurgiya kombinati tasarrufiga kelib qo'shilgan. Kovul do'koni 44 yildan buyon yurtimiz ravnaqiga o'zining munosib hissasini qo'shib kelmoqda. Bugungi kunda 465 nafar ishchi mutaxassislardan iborat bo'lgan Kovul do'konining ahil va mehnatsevar jamoasi sutkasiga 250 tonnagacha metalga boy rudani ona zaminimiz qaradan olib chiqib, kombinatimizning ishlab chiqarish zanjiriga jo'natadi. Asosiy vazifasi oltin tarkibli flusli rudalarni qazib olish, ularni maydalash va metallurgiya jarayoni uchun tayyor mahsulot holatiga keltirishdan iborat bo'lgan kon o'z ichiga 6 ta uchastkani jamlagan. Bular yer osti uchastkasi, kon laximlarini mustahkamlash va shamollatish uchastkasi, shaxta ustki qatlam uchastkasi, qurilish va ta'mirlash, madan tayyorlash hamda burg'ilash uchastkalaridir. Har bir bo'linmalar o'zaro uzviy bog'liq holda bir yoqadan bosh chiqarib, kombinat ishlab chiqarish zanjirining ajralmas bo'g'iniga aylangan. Ona zamirimiz qaradan chiqarilgan qimmatbaho metalga boy rudalar madan tayyorlash uchastkasiga yuboriladi va bu yerda tayyor mahsulot holatiga keltirilgan xomashyo Olmaliq kon metallurgiya kombinatining mis ertish zavodiga yuboriladi. Kondan chiqarilgan madansiz rudalar esa shaxta ustki qatlam uchastkasida maydalanib, kon ehtiyojlari yo'lida foydalaniladi. Kovul do'konining shaxta ustki qatlam uchastkasining maydalash bo'limining vazifasi asosan madani yo'q rudani maydalab qum chiqarib berish. Qumlar kon shaxta bo'limidagi chuqurliklarni, bo'shliqlarni to'ldirishga xizmat qiladi. Endi bu jarayon bizda o'lchami 30-40 santimetrlar oralig'dagi tosh bo'laklari olib kelinadi. Birinchi darajalik maydalovchi uskunamizga yoki SMD 174 drabilkamizga tushadi. Bundan chiqqan mahsulot 3,5-4 cm darajada maydalanib, mayda drabilkamizga KMD 1200 deyiladi, o'shanga tushadi. Uning vazifasi 3-4 cm'lik maydalangan toshlarni 0+5 mm'ga davr maydalab qum qilib elab chiqaramiz. Elangan qumlar beton qorishma sifatiga keltirilib, kon ostidagi bo'shliqlar to'ldiriladi. Konning ko'rsatkichlarini yildan yilga oshirish yo'lida mehnat qilib kelayotgan portlatuvchilar, laxim o'tuvchilar, yuklab eltuvchi texnika mashinistlari, kon ishchilari va maydalovchilari foydali qazilmalarni olib chiqish bo'yicha oldilariga qo'ygan 2020 yilning reja topshiriqlarini ortig'i bilan bajarishga erishdilar. Ruda qazib olish rejasi 104.5%ga, kon tayyorlov ishlari 116.5%ga, qidiruv ishlari 104.9%ga, kesish va qazib olish ishlari 106.2%ga, kon laximlarini to'ldirish ishlari 122.8%ga, plusli ruda ishlab chiqarish 103.7%ga, qazib olingan rudadan birinchi metalni ajratish 104.4%ga va ikkinchi darajali metal miqdorini aniqlash esa 106.1%ga bajarilgan. 2020 yil davomida Kovul do'koni boshqarmasi tomonidan barcha reja ko'rsatkichlari o'z vaqtida ortiq bilan bajarildi. Bundan tashqari, yil davomida belgilangan kon ishlar rejasini vaqtida bajarish uchun Elash 307 yuklab eltuvchi mashinasi, kon laximlarida urg'ulash ishlarini amalga oshirish uchun zarur bo'lgan siqilgan havoni to'xtovsiz va kerakli miqdorda ishlab chiqaruvchi DNRD-40 kompressor qurilmasi olib kelinib ekspluatatsiyaga jalb qilindi. 2021 yil davomida Kovul do'koni mutaxassislari va rahbariyati eski uskunalarni yangi va yuqori samaradorlikka ega bo'lgan texnikalar bilan almashtirish maqsadida 1M63 va 1K62 rusumli vint kesuvchi tokarlik dastgohlarini, SKR rusumli gidravlik tort chiqaruvchi uskunasini, Elash 307 yuklab eltuvchi mashinasini, R65 rusumli taxta tilish dastgohi hamda energiya samaradorlikka erishish maqsadida madan tayyorlash uchastkasida UKM rusumli kondensatorli qurilmalarni o'rnatishni reja qilib olishgan. Shuningdek, ishchi xodimlarning mehnat sharoitlarini yaxshilash yo'lida ishchilar oshxonasi, ma'muriy boshqaruv binosi hamda mexanika ta'mirlash ustaxonasini kapital ta'mirdan chiqarish rejalashtirilgan. Kovul do'konchilari bugungi kunda navbatdagi rejalarni bajarishga kirishib ketishdi. Bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilayotgani bu jamoa shubhasiz oldilaridagi marralarni o'z vaqtida va sifatli zabt etadilar.